montaj haqida aytdik. Montaj maydonda yo'q odam bo'lsa ekan, o'lib ketgan bo'lsa ekan, bizni gapimizni ta'vil qilsa, sab uzrli bo'ladi. Biz maydonda turibmiz, nima deganimiz aniq. Qatta qanaqa gapimizga javob beramiz deb turibmiz. Bunda endi faqat nomardlik. To haqiqati chiqib qolguncha yolg'on gapirib olishda bu. Unga aytadi, bunga aytadi-da, keyin undan so'rab yuzlashtirsangiz, bez retrovlar. Maqsadli ishda bu. Lekin unaqa emas. Biz maydonda turibmiz, nima deganimiz aniq. Nima uchun kechirim so'raganimiz aniq. Dinimizdan ta'viz bermaganimiz aniq. Buni bilib turibdi hammasi. Hammasi bilib turibdi. Haqiqatni ayta olmaydi deb qichqirardi. Aytdikmi? Haqiqatni aytdikmi? Aytdik. Din haqida dindan ma'lumoti yo'q odam gapirishi joiz emas degan edik. Mahmudga ham shu gap tegishli, Abdulla Zufarga ham shu gap tegishlimidi? Tegishli. Yulduzga ham tegishlimidi? Tegishli. Gapirdikmi? Mahmudga gapirgandik, bunga ham gapirdik. Aytganimizdek dars to'xtatdimi? Maqsadimiz nima edi o'zi? Maqsadimiz uni oyoq osti qilib tepkilab, pachaqini chiqarib olish emasmi bizni bunaqa musulmon samosud qiladigan odam emasmizki biz, odamlarni provokatsiya qilib. Endi odamni o'zini ichidagi ixtirozini, ya'ni o'zini shaxsiy hali mazza qiladigan joyini oxiriga borib mazza qila olmagani uchun nimaga to'xtatdi deyapti. To'xtating, nima qilasiz? Maqsad hosil bo'ldi-yu. Hazrat Ali radhiyallohu anhu bir kishini o'ldiraman deb turganlarida jangda yuziga tupurib olgan odam. Keyin turib ketib olganlar. Nimaga endi nafsim uchun bo'ladi degan. Endi bundan buyog'ida nafs uchun bo'lardi. Bo'ldi, tugadi hammasi, to'xtadi. To'xtadimi? To'xtadi. Aytinglar, qilyapgan bo'lsa aytinglar, qaytadan suv beray yana. Kimdandir qo'rqib kechirim so'radi deyapti. Men qo'rqsam birinchi gapirmasin deyapti. Misol uchun, qo'rqadigan nima bor? Qo'rqadigan hech narsa yo'q. Umrimiz mana hozirga qirqdan o'tdi, buyog'i umumat, ertaga kim bor, kim yo'q, hech kim bilmaydi. Lekin insoniy bandani haqqi bor. Agar u mutlaqo kofir bo'lsa. Masalan, yulduzi kofir deya olmaydi hech kim. Lekin mutlaqo kofirga nisbatan ham bandalik haqqi bor. U haqni uzrini aytib qo'yish hech muammosi yo'q. Hech muammosi yo'q. Imom Buxoriydan bir rivoyat bor. Bir kishi bilan o'tirganlarida Imom Buxoriy unga qarab aytganlarki, meni uzrim bor, qabul qilib qo'ying degan. Shunday o'tirishibdi. Bugun aqa deyapsiz deganda, hozir qalbimda sizga nisbatan biroz yomon gap o'tdi. Imom Buxoriy qalbimda o'tgan narsadan ham so'ralmasam degan xavotirlari bor. Asl so'ralmaydi. Lekin shunaqa birovdan uzr so'rash islomiy axloq o'zi aslida. Undan tashqari o'sha yomonlayapti u odamlar, ularga odamlarni. O'sha odamlardan ko'ra va'dasiga vafodor ekan. Aytdi, qilyapti. Mahmuddan yaxshi ekan Yulduz. Mana to'g'ri aytyapti. Yulduz va'da berdi, bo'ldi, dars to'xtadi. Mahmud va'da berdi, dekretga chiqib ketdi, qochib. Qolib o'tiribdi Ukrainada. Hali ham va'daga qachon vafo qiladi? Yulduz vafo qildi va'dasiga. Mahmudda vafo yo'q. Vafodorlik sifatidan kim afzal hozir? Mahmud afzal emas. Mahmud xursan hozir. Meni bilmish, uzr so'radi, urri debdi. Uzr so'radi, nima qildi? Maqsad hosil bo'lsin. Maqsad meni nafsim emas, meni obro'yim, meni mansabim emas. Maqsad hosil bo'lsin, maqsad. Maqsad hosil bo'ldimi? Alhamdulillah. Bundan tashqari juda ko'p birodarlar qabul qildik shu oralikda. U biz hali jonli efirdan tashqaridagi vaziyatni ko'pchilik bilmaydi. O'sha sohaning ichidan qancha odamlar hozir har kuni biz bilan aloqaga chiqadi, bizdan anaqa so'rayapti, ya'ni to'g'ri masalani so'rayapti. To'g'ri yo'lni so'rayapti. Yaxshilikmi? Yaxshilik. Alloh taoloning hikmati bu. Bu narsani qila olmaganlari uchun, oddiy yuzini ko'rsatib maydonga chiqa olmagani uchun, xalqni ichiga kelib xalq bilan hamdard bo'la olmagani uchun, uzoqdan turib birovning zakazi bilan
birovni o'sha mardikori bo'lib yurganligini xorligidan alam qilib provokatsiya qilishyapti. Bo'lgan ishni bo'lmaganga chiqarishyapti. Oldin olinib ham janjalida xudo uchun urmagan u yozishgan edi. Qayerdan biladi u meni ichimda nima o'tganini? Masalan. To'g'ri, noto'g'ri urganman, bu yaxshi emas. Lekin haqoratga yarasha javob bo'lgan. Keyin o'sha noto'g'ri urganim uchun uzr so'raganman. Uchun borsan ichidagi erkak 7 ming degan taxmin. Yana Avstriyada qalib bosh so'zlash haqida 14 ming 15 ming deb 20 mingdan oshib narsa dedi. Shuni shaxsi yomon ko'rsatgan uchun 1 ming deb video qilib tarqatdi. Undan tashqari qizligini qarang. O'sha Yulduz Usmonovaning juda anaqasi bor ekan. Klipi. O'shani pulni qo'yib qo'yishib, tagiga she'r o'qib tarqatishyapti. Ey domlalar, sizlar haqli emassizlar. Burxoniddin degan troll bor. Troll kimligim aniq emas. Masalan, noto'g'ri-yu klip ko'rish. Klip ko'rasizmi? Sizga ko'rsatishyapti, tarqatishyapti o'sha. Bahonada klipni tarqatib olishyapti. Tagidagi she'r bahona u. Klipni tarqatishyapti ham. Bunga farqi yo'q. Diniy muqaddasot yo'q ularda. Shar'iy muqaddasot yo'q. Diniy shar'iy muqaddasot yo'q ularda. Ularning maqsadi bor, oldingi maqsad qo'yib olishgan. Hizbiylik, siyosat, shu orqali davlatlarni to'ntarish, o'sha joyga kirib olish uchun harakat qilish, bu yo'lda xohlagan sharafsizlikka qo'l urishdir. Farqi yo'q. Siz mana siz maydonga chiqing. Mana hozir maydonda yo'q odamlarning ishi yo'q ular. Maydonga chiqing. Xalq sizga ergashib boshlasin. Farqi yo'q. Kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, to'g'ri gap gapirishingizdan qat'iy nazar, farqi yo'q. Sizga tashlashadi. Tashlasha bo'ladi, sizni tanqid qilsa bo'ladi. Nimaga xalq ergashib qolmasin? Xalqni to'xtataylik, bizga ergashsin degan da'vo. Mayli, yaxshilik bo'ldingiz, alhamdulillah. Bunaqa imtihonlar farqlab beradi kim kimligini. Gapiraverib, gapiraverib tilimizdan tuk chiqqan edi. Hech kim qanaqa ekin deb yuruvdi. Mana hayotda ko'rdik. Mahmudlar qanaqa odamlarligini mana ko'rdik. Hayotda, tajribada ko'rdik. Bundan ortiq yutuq bo'ladi. Zufar poylab turgan ekan. Qachon xato qilarkindi. Darrov chiqib yana u ham gapirdi. Ergashayotgan odamining kimligini bildirib qo'yish uchun hayot eng yaxshi dars. Navoiyning gapi bor. Hayotdan olmasa bir kishi ta'lim, unga o'rgatolmas hech bir muallim. Navoiy emas, urdaki menimcha. Hayot eng katta dars. Alloh taolo bu darsdan yaxshi chiqishligimizni nasib qilsin. Subhanakallohumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah. Ya hayyu ya qayyum rahmatuka nasta'in. Aslih lana shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata 'ayn. اللهم علمنا بالعلم وزيننا بالحلم واكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافيه اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن الطاعه ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم باسماعنا وابصارنا وقواتنا ابدا ما ابقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من اعدانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا واعتنا ولا تحرمنا اللهم اذا اراد بقوم فتنه وجعلنا غير مفتونين صل اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمة الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.